rashq nima? Bu yaxshi narsami, yomon narsami? Insonda tabiatida, har bir insonda tabiatida mana shu g'ayurlik, rashq bor. Bu sifat insonni foydasiga ham ishlashi mumkin, insonni zarariga ham ishlashi mumkin. Bu sifat yomon emas, yaxshi emas. Inson o'zini ixtiyorida, uni yaxshilikka ishlatish yoki yomonlikka ishlatishlik. Rashq qilmagan erkak erkakmi? Dayus bo'ladi u. Dayus kimdi? Ayolini begona erkaklardan qizg'anmaydigan, rashq kelmaydigan. Bu g'ayurlik, rashq degan narsa kishini oxirat ishlarida boshqalar bilan musobaqalashlikka olib borsa, mana shu insonni fazilatini ko'taradi. Agar dunyo ishida boshqalardan qop ketayotganligiga, g'ayurligi kelib, rashqi kelib turib, dunyo maydoniga agar olib keladigan bo'lsa, bu sifat insonni halok qiladi. Agar oxirat ishida insonning g'ayurligi tutsa, bu mahmud, maqtovga loyiq g'ayrat deyiladi. Ammo agar dunyo ishida musobaqalashlikka tortilgan bo'lsa, bu g'ayurlik mazmum, yomon g'ayurlik deyiladi. Demek bu g'ayurlik degani, rashq degan sifat yaxshi yo'lga ishlatilsa, insonni yuqoriga ko'taradigan narvon bo'ladi. Agar dunyo matosida, dunyo maydoniga tortib qo'yadigan bo'lsa musobaqalashlikda, insonni halokatga olib chiqib ketadigan asbob bo'ladi. G'ayurlik har bitta insonda bor. Erkakmi, ayolmi farqsiz. Ammo ayollarda bu g'ayurlik erkaklardagidan ko'ra ko'proq ko'zga tashlanadi. Masalan, qancha qori ukalarimiz bor, qaysidir oshnasi 30 bora Qur'on yodlabdi degan gapni eshitib turib, ichidan g'ayurligi kelib, men qolib ketamanmi deb turib, shu sabab, shu g'ayurlik sabab Qur'on yodlab olgan bo'ladi. Qara dedi, ona oshnam dedi, 2 bora Qur'on yodlabdi mana Ramazonda dedi. Desa hali o'g'il bolaga nima kirib qoladi ichiga? O't kirib qoladi. Nimaga men qolib ketishim kerak dedi. Yana kimdir savobli amallarda o'zib ketayotganini ko'rib turib, kimdir yana o'zini savobli amalga uradi. Demak, hozir aytdik, inson mana shu g'ayurligini to'g'ri yo'lga bursa, najotga yetadi. Agar noto'g'ri yo'lga buradigan bo'lsa, halokatga yetadi. Masalan, bir odam, boy odam mahallasidagi har bitta bir kambag'alni uyiga Ramazonda bir qopdan un tarqatibdi desa, haligi odam sizdan puli ko'p emas. Bilasiz, sizning pulingiz ko'p undan. Nimaga o'qiganda men qila olmayman deysiz? G'ayurligi sizni savobli ishga undaydi. Yana bittasi Ramazon oyida mahalladagi miskinlarga bir tonadan ko'mir tushib beribdi qishga degan gapni eshitdingiz. Buni ham pul olasiz sizdan. Bundan pulingiz ko'p sizga. Nimaga men qila olmayman deysizda shu g'ayurlik sizni amalga turtiydi. Xulosa birodarlar, xulosa g'ayurlik insonni yo halokatga yo najotga yetaklaydi. Endi zamonamizda odamlar birini ikkinchisidan puli oz bo'lib qolayotganligi uchun g'ayurligi keladi. Yaqulu ahlaktu mala lubada ayahsabu allam yarahu ahad. U maqtanib juda ko'p mol-u dunyoni sarf qilib qo'ydimdir. U o'zini riyokorlik bilan mol-u dunyo savrayotgan paytida hech kim ko'rmaganda o'ylaydimi? Va rahmatu robbiki khayrun mimma yajma'un. Parvardigoringizning rahmati esa ular to'playdigan mol-u dunyodan afzal. Demak, biz kimga qarab turib g'ayurligimiz kelishligi kerak? Xayrli ishlarda bizdan o'zib ketayotgan birodarlarimizga qarab g'ayurligimiz kelishi kerak va ulardan o'zishlikka harakat qilishimiz kerak. Dunyo matohida qolib ketayotganimizga g'ayurligimiz kelmasligi kerak. Dunyo ishlarida sizdan o'tib ketayotgan odamga nisbatan g'ayurligingiz kelishi sizni hasadgo'ylikka olib qo'yadi. Oxirat ishlarda sizdan o'tib ketayotgan odamni ko'rib turib, g'ayurligingiz kelishi havasingizni oshiradi. Va fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Alloh taolo aytadi: "Bas musobaqalashadigan odamlar bo'lsa, mana shu oxirat ishlarida musobaqalashsin. Bas amal qilguvchilar mana shunday mangu baxt saodatga yetaklaydigan amalda bir-birlarini maqsin. Bahslashsin, amal qilsin."